Jamoasi. Mana o'ng qo'limda. Qarsanglar, qarsanglar, yes. Ishtirokchilar bilan tanishtirib o'taman. Streamerlar jamoasi. Abuser, Aslanboy va Federal. Ha, buni yaqinroq tanishtiring, hech kim tanimaydi. Diqqat, diqqat dunyo, Aslanboydan savol. Odamlarga ham, ko'radiganlarga ham savol. Bu opani ko'rganman, bu opani ko'rganman. Lekin xafa bo'lmang, iltimos. Bu opani ko'rmaganman. Yaxshi olasizlar degan. Yo'q, tanishda emas. Mani ko'rsangiz, profilimdan chiqib ketolmay qolasiz. Ko'rolmayman. Yo'q. Ideya bor-da. Yo'q, to'xtang. Mana qarang. Hozir mana qiz aytyapti. Baribir qilmayman. Men bu qizni ko'rmaganman. Nechta подписчик ingiz bormi o'zi yoki faqat mahalladagi bolalarmi? Suva, братанчик. Hozir o'zida kanalimizga obuna bo'lib qo'ydinglar, chunki YouTube kanalimizda 1 million bo'lishiga juda ham ozgina qoldi. Voy, manikida ham yo'q. Yo'q, e? 121 ming bo'ldi man. Mani 924 ming. Bittada 1 million bo'laylik, jigarim. O'pishaylik. Ha, YouTube kanaliga hozir o'zida obuna bo'linglar, 1 million bo'laylik xudo xohlasa va обязательно описание ga tushsanglar, Aslan Boy ham kanali bor va u yoqqa ham o'tib obuna bo'linglar. Yo'q, videoda ham mani ko'rasiz. Ha, videoda ham mana Aslan Boy kanali mana chiqdi. Sal jiddiylashamiz. Детский bo'lib ketdi bu yog'i tomon. Nomzodchilar, shu tinsin. Зато такой o'tiraman, to'g'rimi? Aka, ne?